Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. O'zchilangan jamoasining navbatdagi, demak, mahsuloti tayyor bo'ldi. Ya'ni buyurtma asosida quyidagi ko'rinishdagi hammom uchun pechka yasab berdik. Buyurtmamiz Qarshi shahridan, Sherzodaga tarafdan berilgan buyurtma asosida yasab berildi. Xo'p, pechka o'lchamlari bilan tanishib o'tamiz. Xo'p, eniga 40 sm o'lchamga ega, pechka balandligi 40 sm, oyoqlar balandligi bilan 45 sm. Pechkamiz uzunligi, demak, 8 сантиметрni tashkil qilyapti. Ikki tarafdan, demak, list qo'shilgan hisobiga pechkamiz uzunligi 88 sm tashkil qilyapti. Demak, dimoxod diametri 89 mm diametrdagi turba qo'yib berildi. Og'iz qismi o'lchamlari 20 sm'ga 12 sm balandlikda yasab olindi. Ko'rib turganimizdek, pechkamiz oq magazda ishlashga mo'ljallangan. Odatga ko'ra eshigimiz yuqoriga ochiladi, bu yerdan galilka qo'yiladi. Demak, ichki holati bo'yicha aniqlik kiritadigan bo'lsak, ichida mana shu 10 sm pastlikda, demak, to'rgacha list qo'yilgan, pastda yoqilgan yonilg'i, ya'ni gaz yonganda issiqlik orqaga qarab harakatlanadi. Borgandan so'ng 10 sm ochiqlik qolingan. 10 sm ochiqlikdan chiqqan holatda yuqori qismini, pechkani ikki yon boshida yuqori qismini qizdirgan holatda, demak, bu tarafga qarab harakatlanadi. Nima maqsadda bunday, demak, tunnel qilingan holatda yasab olindi? Sababi oq magazni ekonom qilish maqsadida quyidagi ko'rinishdagi holat bo'yicha biz pechkalarimizni yasab olamiz. Dimoxodni oldi qismiga qo'yilishining sababi bu yerda devorga qoldirilgan joyi mo'ljallangan, aynan shu holat bo'yicha aylanma harakat qilib yasab berildi. Kuzatuvchilar, ana shu ko'rinishda quyidagi pechkamizni yasab tugatildi. Endiki navbat manzil taraf jo'natishdan iborat bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling.